Hurmatli yurttaşlar, videonun maksimal derecede o'tkazmasdan oxirigacha ko'ramiz. Turda voydagabor bilan dokumentni cho'zdirishga borganda ko'pchilik kuyib qolyapti. O'shani qanaqa holatlarda nima qilish kerak masalaga tushuntirib o'taman. O'tkazma albatta ko'ramiz va aviabiletlar haqida ham ma'lumot beraman. Eng arzon bo'lgan reyslarni qayerga qachon bor? Arzon reyslarni o'qib chiqaman xolos. Hamma reyslarni o'qib chiqmayman, ko'p vaqt ketadi. Birinchi kommentariy Telegram kanalimiz silkasi bor. Telegram kanalimiz silkasiga kirsalaring, qolgan joylarga ham barcha aviabiletlarni hammasini tashab qo'yganman. Albatta Telegram kanalimiz silkasiga ham o'tib obuna bo'lishni unutmang vatandoshlar. Birinchi kommentariyda Telegram kanalimiz silkasi. Videoni maksimal darajada o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib, kerakli joylarga like bosib patrisab qo'yamiz. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatgan obunachilarimiz, vatandoshlarimiz, yurtdoshlar, bizni aviakassamizni so'raganlar, mana aviakassamiz Metro Kankova 6-chi liniya, 10-chi vaqtdan chiqasiz mana. 10-chi vaqtdan qanday chiqqan bo'lsangiz, hech qayerga favorit razvorot yo'q, to'g'riga kelasiz mana. To'g'risida mana Superhen ko'rinib turibdi mana yuqorida. Superhen magazin. Mana shu yerdan kelasiz. Mana shu Superhen yozuvi, Metro Kankova, Metro Kankovadan chiqasiz 10-chi vaqtdan. 10-chi vaqtdan ko'rsatib qo'yaman. 10-chi vaqtdan chiqib, to'g'ri mana shu Superhenga kirasiz. Hech qayerga adashmasiz, juda oson va juda qulay. Kelib, mashina esnisidan to'g'ri ko'tarilamiz deb aka. To'g'ri faqat to'g'riga. Hech kim adashmaydi. Mana to'g'ri kelasiz. Mana shu yerda ko'rinib turibdi mana. Aviakassaning eshigi ochiq. Mana shu yerda aviakassamiz. Aviakassa 6. Mana shu yerda bemalol kelib biletlarimizni xarid qilib olishingiz mumkin. Qadrli vatandoshlar, assalomu alaykum barcha-barchangizga. Bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, vatandoshlarimiz, qo'llab-quvvatlayotgan aka-uka opa-singillar. Do'stlar, sizlarga video boshida aytib o'tmoqchimiz. Ushbu videoni maksimal darajada o'tkazmasdan oxirigacha ko'ring va like bosib, kerakli joylarga patlatib qo'yamiz. Dokument sohasida aytib o'tmoqchiman va undan tashqari aviabiletlar haqida ham qisqacha eng arzon bo'lgan joylarni shunday aytib o'taman xolos. Dokumentlarga keladigan bo'lsak, juda hozir ko'pchilik dokument qilgani borganida FMS chaqiriviga dokumentga borgan paytda hurmatli yurtdoshlar, 2-chi yilga kimdir cho'zdirmoqchi bo'lsa, kimki cho'zdirmoqchi bo'lsa, 2-chi yilga cho'zdirishga borganda ayniqsa juda ko'p bizga kelib tushgan murojaat Chelyabinskiydan ham o'sha murojaat kelib tushdi bizga. Va Moskvada ham shunaqa holatlar uchrab turibdi. Siz patentingiz tugamasidan 20 kun oldin borib, siz turdavoy dagovor xaritangiz bilan patent topshirganingizdan keyin borib prodit qilishga borganingizdan keyin o'sha dokumentlar bilan turdavoy dagovor xaritangiz bilan ish beruvchi tomonidan bir xil paytda tekshirmasdan 2-chi yilga siz o'sha patentini hammasini to'lovini qilyapsiz. To'lovini qilib topshirib kelyapsiz-da. Xullas patent chiqqanida olishga borganingizda keyin uni bazasini tekshiryapti. Turdavoy dagovor bilan xaritangizni keyin patent chiqqandan keyin olishga borganingizda bazasini tekshirib, bazadan chiqmayapti. Patent ola olmaysan, kirdi chiqib kelasan deyapti. No, bu holatda men sizlarga nima uchun aytib o'tmoqchiman? Birinchidan siz keyin bo'lmasa men topshirgan patentga bergan summani qaytib bersangiz, qaytib bermaydi. Bu bir. Ikkinchidan siz yana kirdi chiqdi qilib borib patent qilib kelishingizga to'g'ri keladi. O'shaning uchun aslini olganda qonunda bular avval siz topshirishga borganingizda turdavoy dagovor xaritangiz va barcha chek hammasini bazadan tekshirish kerak. Bazadan chiqsa, keyin 2-chi yilga sizga patent prodlit qilish kerak. O'shanda siz keyin borib to'lovlarni qilib patentni topshirib kelishingiz kerak. Mana shunaqa holatlar ham uchrab turibdiki, borganingizda tekshirmasdan prosta taka ko'rib qo'yib, tekshirmasdan patentga siz pulni to'lab 15 mingmi shu 16 ming pulni to'lab topshirib qaytganingizdan keyin, patent chiqqanidan keyin patentni olishga borsangiz, olishga borgan paytda nima deyapti? Olishga borgan paytda shu bazadan chiqmayapti turdavoy dagovoringni i xaritangiz bilan cheklaringni ham yoki bazasi chiqmayapti, qaysi birindir xullas bazasi chiqmayapti, kirdi chiqib kelasan deyapti. Ikki, bu variantda sizga keyin patentga to'lagan pullaringizni qaytib ola olmaysiz. O'shaning uchun ushbu narsaga juda ehtiyot bo'linglar, juda xushyor bo'linglar va talab qilinglarki, men aytmoqchimanki, konsultatsiyasi bor o'sha yerda borganda yoki o'sha patentga topshirayotganda siz 2-chi yilga prodlit qilmoqchi bo'lsangiz, patentni topshirayotganingizda, turdavoy dagovor xaritangizni olib borganingizda, menga qara, mana shuni bazasini tekshirib ol, bazadan chiqsa keyin men patentga topshiraman deb ayting, talab qilib oling. Agarda sizni to'xtamasdan o'tkazadigan bo'lsa, konsultatsiya bo'limi bor, talonga ochirib olib, o'z savollaringizni berib qandaydir bir topshirib qo'yib, keyin patentni ololmasdan qiynalib yurib, pulingizga kuymasdan
O'sha yerda konsultatsiyaga sizga kirib, shuncha vaqt saqlab, pul saqlab borganingizdan keyin, albatta topshirmasdan oldin konsultatsiyaga kirib, barcha savollaringizni berib javob olishingiz mumkin. Va ruschani bermaganlar, ruschani biladiganlardan ham bemalol borib aytib, bir-birlariga yordam bersalaring bo'ladi vatandoshlar. O'shaning uchun pulingizga kuyib qolmang demoqchiman. Undan tashqari aviabiletlarga keladigan bo'lsak, hozirda eng arzon bo'layotgan biletlarni aytib o'taman. Bugun qisman ozgina narxlar tushganday bo'ldi, lekin tushunib bo'lmayapti. Soatiga shu bilmadim, hali bir ertalabda tursangiz, chopib qilsangiz, assalomu alaykum deb chiqadigan bir o't bordi. O'sha o'tga o'xshab qoldi hozir. Nihoyatda narxlar ko'p o'ynayapti. Bu aviakompaniyaga bog'liq, bu aviakassaga daxlli joyi yo'q buni. Xullas, eng arzon reyslarni sizlarga hozir o'qib o'tmoqchi bo'lsam, Toshkentga 23 ga 5 bagaj bilan Damodedovadan 13500 ga bor 10-chisloga. Undan tashqari Sankt-Peterburgdan ham reyslar bor 8-chi ga 18500 ga 23 ga 5 bagaj Sankt-Peterburg Samarqandga reys bor 8-chi kuni. Undan tashqari yana eng arzon reyslar hozirda 9-chi ga Vunuk va Buxoro 20 ga 5 bagaj 11500. Undan tashqari Farg'onaga vodiylik akalarimiz vodiylik zemlaylar uchun 11-chi ga Damodedov Farg'ona yo'nalishida 23 kilo bagaj 5 kilo qo'lga 14500. Undan tashqari 12-chiga 23 ga 5 bagaj Damodedovadan Buxoroga 11500. Yana hozir sizlarga aytib o'taman. Xullas 13 ga ham Buxoro bor 13500 20 kilo bagaj bilan. 13-chiga Damodedov Urganch bor 23 ga 5 bagaj 14500. 14-chiga Damodedov va Samarqand 23 ga 5 bagaj 13500. 14-chiga Sankt-Peterburg Urganch yo'nalishida 23 ga 5 bagaj 18500. 15-chiga Sankt-Peterburg Samarqand yo'nalishida 23 ga 5 bagaj 18500. Qarshiga ham aytib qo'yay, 15-chiga Qarshiga 20 ga 5 bagaj Vunukovadan 14500. 17-chiga Damodedov va Toshkent 23 ga 5 bagaj 13500. 19-chiga Damodedov va Buxoro 23 ga 5 bagaj 11500. Undan tashqari yana 20-chiga Damodedov Urganch 13500 23 ga 5 bagaj. 21-chiga Damodedov va Samarqand 23 ga 5 bagaj 14500. Undan tashqari 14-chisloga Sankt-Peterburg Urganch 23 ga 5 bagaj 18500 va 15-chiga Sankt-Peterburg Samarqand 23 ga 5 bagaj 18500. 17-ga Toshkent 13500, Damodedov Toshkent 23 ga 5 bagaj. Damodedov va Buxoro 19-chiga 23 ga 5 bagaj 11500. Undan tashqari yana 21-chiga Moskva Samarqand 23 ga 5 bagaj 14500, Sankt-Peterburg Urganch 21-chiga 23 ga 5 bagaj 18500, Sankt-Peterburg Samarqand 22-ga 18500 23 ga 5 bagaj va undan tashqari Toshkentga 25 ga 23 ga 5 bagaj Damodedov va Toshkent 13500 va undan tashqari 28 ga Damodedov va Samarqand 23 ga 5 bagaj 13500, 28 ga Sankt-Peterburg Urganch 23 ga 5 bagaj 18500. 29 ga Sankt-Peterburg Samarqand 23 ga 5 bagaj 18500 va undan tashqari Damodedov Buxoro 29-chiga 23 ga 5 bagaj 11500 va undan tashqari 31-chiga Damodedov Toshkent 23 ga 5 bagaj 13500. Men sizlarga hozir eng arzon bo'lgan reyslarni qisqacha aytib o'tdim xolos. Hamma reyslarni aytib o'tishga ko'p vaqt ketadi va Telegram kanalimizga kirib barcha reyslarni ko'rib olishlaring mumkin. Lekin narxlar soatiga juda ko'p o'zgarib turibdi. Telegramga tashlagan narxlarimiz ham bir xil aktual seynada turmayapti vatandoshlar. O'shaning uchun realni qo'ng'iroq qilib yoki aviakassamizga kelib biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin. Adresimiz 6-liniya metro Kankova, 10-liftdan chiqasiz, 1 minut ham vaqtingiz ketmaydi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi videolarimizda ko'rishguncha videoni maksimal darajada like bosib tarqatib qo'yamiz.